سلام سیز لندندن بی بی سی اوزبک کورساتونو تماشا قلیابسیز بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی Afg'onistondagi saylovlar tufayli jon berganlar soni 150 kishidan oshgan. Qutqaruv amaliyotlari davom etmoqda. New Zealand mahkamasi Christchurchda 51 nafar musulmonni otib o'ltirgan oq tanli irqchini umrbod qamoq jazosiga hukm qildi. Koronavirusning Afg'onistonda ikkinchi to'lqinning ro'y berishidan tashvishlar ortib borar ekan, to'y salonlari faoliyatlarini qayta boshlaganlar. Bu xavflimi? Chaupilani bir ozgina qosila bo'lsa, ko'p yaxshi bo'ladi, bir yarim metrcha bo'lsa, pulni ko'rmadim. Afg'onistonning hodisalarga qarshi kurash idorasi mamlakatning qator viloyatlarida ro'y bergan saylovlar natijasida 151 kishi olamdan o'tgan deb xabar bergan. Rasmiylarga ko'ra 250 kishi yaralangan. Hozirda asosiy mushkul omon qolganlarga yordamlarni yetkazishdir. Shafibek o'g'li xabar qiladi. Selobda jon bergan 151 nafardan kamida 100 nafari parvonlikdir. Kobulning Surbi mintaqasi, Kopiso, Panshir, Maydonvardak, Ningarhor va Paktiyoda ham qurbonlar bor. Suv bosib vayron bo'lgan uylardan o'lib va yaralanganlarni topish va qamalib qolganlarni qutqarish amaliyotlari hamon davom etmoqda. 11 nafar famil aziz dodim. Mening oilamdan 11 kishi qurbon bo'ldi. 1 kishi yaralandi va 2 kishi g'oyib. Biz ularni qidirmoqdamiz. Biz uyimizdan qochib qo'shnimizning uyiga bordik. Bu toshqinda hamma narsani yo'qotdik. Rasmiylar talafotlar soni o'sishi mumkin deb aytishmoqda. Ularga ko'ra, o'tgan 2 kunda 13 viloyatda selovlar ro'y bergan, jonli talafotlardan tashqari selovlar juda ko'p vayronagarchiliklarga sabab bo'lgan. Hozirda asosiy muammo amon qolganlarga asosiy yordamlarni yetkazish masalasi bo'lgan. Hozirgacha Farg'ona viloyatida 5000 oilaga birinchi yegulik ozuqa va zaruriy ehtiyojlari tarqatilgan. Bunga alova qurbonlarga moliy yordam ham ko'rsatilgan. Favqulodda holatlar bo'yicha Davlat vazirligi e'lon qilishicha, yog'ingarchiliklar kelgusi hafta o'rtalarigacha davom etishi kutiladi. Shafibek o'g'li edi. Siz yashayotgan mintaqalarda yog'ingarchiliklar va seloblar ro'y berganmi? Ijtimoiy tarmoqlar orqali BBC O'zbek bilan aloqa quring va fikr bildiring. YouTube'cha barnomamizni tomosha qiling. Adresimiz BBC O'zbek Afg'oniston. New Zealand mahkamasi Christchurch shahrida 51 nafar musulmon namozxonni otib o'ldirgan oq tanli irqchini muddatidan avval ozod qilmaslik sharti bilan umrbod qamoq jazosiga hukm qildi. Avstraliyalik Brenton Tarrant 51 kishini o'ldirganini tan oldi. 3 kun davomida hujumda omon qolganlar va qurbonlarning qarindoshlari mahkamada o'zlarining qayg'u va g'azablari haqida aytib berishdi. O'tgan yili Al-Nur masjidida o'ldirilganlar orasida afg'onistonlik Oji Muhammad Dovud Nabi ham bo'lgan. Uning o'g'li Ahad Nabi qotilga qarata jumladan shunday dedi. While you are in prison. Qamoqda sen jahannamga tushganingni anglab yetasan. That you are now in hell. Seni faqat jahannam olovi kutadi. And only the fire awaits you. Umrbod qamoq jazosi hukmini chiqargan qozi Cameron Mander masjidlarga hujum qilgan Brenton qurbonlariga nisbatan o'ta shafaqatsiz bo'lganligini aytdi. You're offending constituted extreme violence. Siz qilgan jinoyat ashaddiy zo'ravonlikdir, shafqatsiz va hissiz jinoyat, noinsoniy amal. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Mazor-i-Sharif shahrida bir qator do'konlar va market egalari o'g'irlik holatlari oshganidan norozilik sifatida bugun ertalab 1 soatga qadar do'konlarini yopib qo'yishdi. Ularning aytishlaricha, so'nggi vaqtlarda shaharda o'g'irchilik va noqonuniyliklar oshgan, ularni jiddiy tashvishga solgan. Ular Balx mahalliy hokimiyati va xavfsizlik mas'ullari bu xususida e'tiborsizlikda ham ayblaganlar. Balx polisi e'tirozchilar bilan uchrashib, ularning amniyatlarini ta'minlash va'da qilishi ortidan do'konlar va marketlar qayta ochilgan. G'azo mintaqasidagi karantin choralari yana 3 kunga uzaytirildi. Ushbu haftada koronavirusning birinchi holatlari paydo bo'lganidan so'ng 48 soatlik cheklov soati joriy etilgandi. O'shandan beri kamida 2 bemor o'ldi va 20 ga yaqin virusni yuqtirgan inson qayd etildi. Masjidlar, maktablar va ko'plab korxonalar yopilgan.
Janubiy Koreya oxirgi 6 oy ichida koronavirusning bir kunda eng katta o'sishiga duch keldi. 441 ta yangi holat qayd etildi. Aksari holatlar poytaxt Seul va atrofda bo'lgan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu avj olish keksa odamlar orasida tarqalayotgani uchun yil boshida yuz bergan holatlarga qaraganda xavflidir. Suriyalik Ismoilning oyog'ida saraton tumori bor. U Turkiya bilan chegarada qolib ketar ekan, saraton uning tanasiga tarqalib ketishidan qo'rqadi. U Turkiyada davo olishga muhtoj. Ammo COVID-19 ga qarshi choralar bu yilda to'siq yaratgan. Hayotimdagi eng katta orzum yana yura olishim. Mening ismim Ismoil Al-Yazigi, Idlib yaqinidagi qishloqdanman. Ismoil oyog'ini sindirib oldi va suyagi bitmadi. Shifokorlar tekshirib, saraton bo'lgan deydi. Ularning aytishlaricha Suriyada unga davo yo'q, lekin Turkiyada bor. Saraton butun badanimga tarqashidan qo'rqaman. Hali juda yoshman. Ismoil bu yerda qolsa, saraton tarqab ketib, biz uni yo'qotishimiz mumkin. Ismoil ko'plab suriyaliklar kabi Turkiyaga kirish ruxsatini kutmoqda. Bu kabi ruxsatni olish uchun oylab kutishga to'g'ri keladi. Turkiya chegaradagi o'tish nuqtasini COVID-19 sababli 2 oyga yopgandi. Ba'zi og'ir kasallar uchun keyinchalik chegara vaqtincha ochildi. Bu o'tish nuqtasining Suriya tomoni. Bu yerdan kuniga muolajaga muhtoj taxminan 40 kishi o'tar edi. Kutish xonasi Turkiyaga davolanish uchun ketayotganlarga hamisha to'la, lekin hozir bo'shab qolgan, chunki kasallar chegara ochilishini kutmoqdalar. Bemorlar uchun ruxsat tizimi hozirda juda beqaror. Chegarani bir muddat ochadilar, keyin yana yopadilar. Turkiyaga davolanish uchun ketmoqchi bo'lgan 400 ga yaqin saraton bemori bor. Yurak xastaliklariga chalingan yana 1200 bemor bor. Ular Suriyada imkonsiz bo'lgan amaliyotlar uchun Turkiyaga borishlari kerak. Suriyada davom etayotgan urush va qurolli to'qnashuvlar tufayli shifokorlar va tibbiy uskunalar yetishmaydi. Ismoilning arizasini hanuz ko'rib chiqmoqdalar. Doktorlar hayotini saqlab qolish uchun oyog'ini kesib tashlashga majbur bo'lishlari mumkin. 2-3 kunda bir tun uxlay olaman u xolos. Alhamdulillah, Turkiya rasmiylaridan yo'lni ochishlarini so'rayman. Chunki men uchun bu yagona yo'l. Suriyalik Ismoil haqida guzorish edi. Afg'oniston sog'liqni saqlash rasmiylari koronavirusning ikkinchi to'lqinining tarqalishidan ogohlantirar ekan, aksar joylarda to'y salonlarining qayta ochilishiga ruxsat berilgan. O'tal egalari koronavirusning oldini olish uchun ayrim choralar yo'lga qo'yilgani va har bir to'yda hozirda 400 kishi qatnasha olishini aytishgan. Avvallari to'ylarda kamida 1000 kishi ishtirok etardi. Shafibek o'g'li koronavirus tahdidi ostida o'tayotgan to'ylar haqida guzorish tayyorlagan. Issiq palov va boshqa taomlar to'yga chaqirilgan yuzlab mehmonlarga tortilmoqda. Bundan oldin korona tahdidiga qaramay, ko'pchilik aholi yaqinlari jinozalariga majburiyat yuzasidan borgan bo'lsa, hozir katta ishtiyoq bilan o'zlari bu hoteldagi kabi to'ylarda qatnashmoqda. Bunday to'ylardan birida odamlar masofani saqlamasdan va niqob kiymasdan yonma-yon zich o'tirib ziyofat kutishmoqda. Bu to'yga kelishimizning sababi ham shuki, ko'p uxladan beri bizlar xasta edik, xonanishin edik, karantinga qaror topgan edik. Umumiy musulmonlarni to'yi shunday keyinga tushib qolgan edi. Mana shu yoqqa yetishdik. Inshaalloh bu buruzi koronaga tayporiyotga kam bo'lgan va ba'zi joylar ochilibdi, o'tallar ochilibdi, mardum shundoq tozadan to'ylarni shuri qilibdi, shuri o'talga xabar edi. Shu to'yga ishtirok qildik, keldik. Sog'liq rasmiylari ko'pchilik bir yerda to'planmasligini ta'kidlashlariga qaramay, yaqinda ko'plab to'ylarning hotellarda o'tkazishga ruxsat berildi. To'yda ishtirok etayotganlar virus tahdidini yaxshi bilishadi.
lekin do'st va qarindoshning yaxshi va yomon kunlarida yonida bo'lish shart deb bilishadi. Do'stlari to'ydan edi. Juda qatnashding. Alohida o'sha bilan ishdaningizni ado qildik. Xo'p, men balki men bo'lmadim, ish kimda bo'lgan bo'lsa bo'lsa edi-ku. Va meni bir nazarim bor edi shu talchilarga. Bu atushiki nisbatki ilgari to'ylar bo'ladi, tafovutcha bo'lsa edi. Bo'lsa chavpilani bir oz o'sha fosila bo'lsa ko'p yaxshi bo'ladi, bir yarim metrcha bo'lsa. Pulni ko'rmadim. Xo'p, marhumdan bittagina yildan chiqarimmi? Nima gali? Shu furnoni lomasi bor. Buni jiddiy tutsinlar, buni madoq qilmasinlar. Ayrimlar sog'liq tavsiyalariga rioya qilishga e'tibor berishini aytadilar. Ammo odamlar turli sabab tufayli qoidalarini to'liq bajara olmasliklarini ham tilga olishadi. Hotel ochilgandan nari bizda shu moksda istifoda qiladi, yo'qlar ko'plar, ba'zilar tamaqsizga oladi, yo'q qandaq kuladi ke, uy buni qara moks bo, hamma jalb tavajjuh qilar. O'sha uchun bizda moksimiz bor edi, kisabizga olib qo'ydik. Shu tasqara kunlar uchun yo nima, hamma jalb tavajjuh bilan, ham havo issiq, hotel o'zingizga ko'ryapsiz, oyda olsiz, shu nimadi, bo'lmaydi, moks bo'lmaydi. Karantin bois hotel egalari jiddiy iqtisodiy zarar ko'rishdi. Yaqinda ishlari qayta boshlanganidan xursandchiligini yashirmaydilar. Mardumda imkoniyati yo'q edi ki 500-400 nafarni avlaga non bersalar, tarzimuni uni falusiga g'o'ri, gelosi bu narsalar belaga hamma narsa bayosi edi. Shu jihatdan o'tala taban yaxshi edi. Futbol yaxshiligi birga kirmizlarimiz qablandizlar o'yin 2 nafar, 10 nafar o'ltiradi ola. Hosilalar nihoyat bo'lgan 8 nafar o'ltiradi. Azdigoy sigorsularimiz, osagorsularimiz diskashkada non tavzi bugunchi oshpazlarimiz shu lozimot kes shifoxona ama tarixdan bizlarga tavsiyalar berilgan ular hayot bo'ladi. Mana shu yaxshiliklarni o'tallarga borsak. Ko'rilishcha bo'lib o'tgan aksar to'ylarda faqat da'vat etilgan mehmonlar soni kamaygan va deyarli barcha to'y bazimlarida sog'liq tavsiyalariga rioya etilmayotgani kuzatiladi. Ma'rifat tushuntirishlar olib borilmagani sabab aksar aholi korona o'tdi, endi yuqmaydi degan fikrda. Ammo sog'liq vazirligi virus avvalgidek avjida bo'lmasa ham, ikkinchi to'lqini boshlanish ehtimoli haqida ogoh bilan chiqib, virusdan saqlash qoidalariga jiddiy rioya qilishni talab qilib kelmoqda. Biroq, ayni paytda Maymana baladiyasi boshlig'i aholi talabi asosida qator cheklovlar bilan hotellarda to'y marosimlari o'tkazilishiga ruxsat berilganini aytadi. Fe'lan Maymanaga, xususan Foryobga biz erkaklarni mukammal to'y marosimiga qatnashishini ijoza bermaganmiz. Tamom o'tarlarga turistga ayolga uni ham o'sha 2000 kishini xabar qiladigan hotellarga orlis turist kishiga ruxsat berganmizki, o'sha fosilalar murod bo'lsin, hifzil siha masoillari nazarga tutilsin. Biz harchand ehtimolan shu turist nafarni ham bir joyga bo'lishi xatardan uzoq emas. Ammo bu oilalarga ham jiddiy mushkul bo'lib ketdi. 6-7 oyga to'y marosim bo'lmadi. Ya'ni yigitlar va odamlar ko'polo murojaat qildilar. Uylarga ham joylar bo'lmaganda, uylarga ruxsat bermasdan katta to'ylarni uylarga oldilar-ku, unga ibzilsa hech bir murojaat bo'lmadi. Millat salomatligi va uning iqtisodiy firovonligi korona sharoitida bir-biriga zid kelayotgan holat yuzaga chiqmoqda. Afg'onistonda to'y marosimlari ko'pchilik ishtirokida o'tkazilishi faqat bir Foryobga taalluqli emas. Mamlakat bo'ylab boshqa viloyatlarda ham vaziyat ko'p farq qilmaydi. Shafi Begog'li, BBC, Kabul. Demak, siz yashayotgan mintaqalarda to'ylar bo'lib o'tyaptimi? Siz to'yga mosk bilan borasizmi yo hech bormay uyga turasizmi? O'z fikringizni Facebook sahifamizga borib qoldiring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog' aman qoling.